بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دينداشلارımız، قدرلي تنگلوچلارımız، siz muhtaramlar tinglab o'rganib qolganingiz, savollar berib o'zingiz ishtirok etganingiz hikmatli dunyo nomli eshittirishlarimiz Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi, madadi oson qilishi bilan davom etib turibdi. Albatta, bu eshittirishlarni yuzaga kelishiga sizlarni katta hissangiz qo'shilgan. Navro'z radiosidagi qadrli birodarlarimiz bu eshittirishlarni to'plab bir butun holga keltirib, birinchi juzini e'tiboringizga birgalikda taqdim qilgan edik. Mana endi Alloh taolo o'zi yo'l berib, oson qilib, muyassar etib, hikmatli dunyo deb nomlangan turkumni ikkinchi qismini e'tiboringizga havola qilishni muyassar etdi. Buning uchun Alloh subhanahu va taologa beadad hamdu sanolar bo'lsin, shukrlar bo'lsin. Bu turkumda avvalgisidagi kabi o'zingizni qiziqtirgan va qiziqtirib kelayotgan ko'pgina diniy savollaringizga javoblarni topasiz. Bu albatta har bir mu'min musulmon uchun quvonchli bir hodisa bo'ladi degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolo bu mutavozi kamtarona amalni dargohida qabul qilgan bo'lsin. Unga beradigan ajr savoblarni ko'paytirib beradigan bo'lsin. Bu ishni amalga oshirib, xalqimizning qo'liga yetib borishi uchun hissa qo'shganlarni barchalariga Alloh subhanahu va taolo sog'lik, salomatlikni berib, murod maqsadlariga o'zi erishtirsin. Bu hikmatli dunyo deb nomlangan eshittirishlarimizni tinglab, bu yerdagi ma'lumotlarni o'rganib, o'ziga singdirib, ularga qo'lidan kelganicha amal qilganlarga Parvardigori olam ajr savobni ko'paytirib berib, doimo dinimiz, diyonatimiz, shariatimizni o'rganib, unga amal qilib, o'zlarining musulmonlik burchlarini ado etib, ko'plab ajr savoblarni to'plab yurishlarini nasib etsin. Parvardigori olamdan bu ishni xalqimizga em qilishini, xatolari bo'lsa o'zi kechirishini so'rab, sizlar bilan yana ko'p marta mana shu turkumlar orqali uchrashamiz degan umid bilan eng yaxshi istaklar va duolarni qilib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.